Assalomu alaykum, ata. O'zbekistonga tez qayt. Onangni mazasi yo'q. Ha? Ey Xudo, ishqilib yetib boray de. Nima qilsam ham bugungiga bilet ololmadim. Ertaga yetib boraman. Onam yaxshimi? Shart Ertaga emas. Doktorlarning aytishicha, onang ertalabgacha yetib bormas ekan. O'zimiz amallaymiz. Nasib qilmabdi bolam. Do'stimni berib qo'ydik. To'g'ri tushuninglar, O'zbekistonga olib ketishim kerak. Olib ketishimga pul kerak. Ha. Yo'q, hujjatlari hali joyida emas. Xarajatlari uchun pul kerak. Bu kimdan olib bo'lsa ham jo'natinglar. Men borgandan keyin o'zim berib yuboraman. Doktorlarning aytishicha, onang ertalabgacha yetib bormas ekan. Nasib qilmabdi bolam.